Assalomu alaykum. Efirda TTV yangiliklar axborot dasturi studiyada Dinora Rahimova. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning taklifiga binoan Qozog'iston Respublikasi Prezidenti Qasim Jomart Tokayev tashrif bilan mamlakatimizga keldi. Urganch xalqaro aeroportida oliy martabali mehmonni davlatimiz rahbari kutib oldi. Oliy darajali muzokaralar manzili. Xorazm viloyatida ikki davlat bayroqlari bilan bezatilgan Urganch xalqaro aeroportida oliy martabali mehmonni davlatimiz rahbari kutib oldi. Milliy qo'shiq va raqslardan iborat tantanali marosim bo'lib o'tdi. O'zbekiston va Qozog'iston prezidentlarining muzokaralarida mamlakatlarimiz o'rtasidagi munosabatlarni mustahkamlash va ko'p qirrali hamkorlikni kengaytirishning dolzarb masalalariga alohida e'tibor qaratiladi. Davlat rahbarlari bugun shuningdek qadimiy Xiva shahrining tarixiy obidalari bilan tanishdi. Tafsilotlar bilan keyingi dasturlarimizda tanishtirib boramiz. Beruniy tumanida tibbiyot birlashmasiga qarashli oilaviy poliklinikada tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi Beruniy tumani kengashi tomonidan tibbiyot birlashmasining patronaj hamshiralari ishtirokida uchrashuv o'tkazildi. Uchrashuvda O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi Beruniy tumani kengashi apparat rahbari, xalq deputatlari Beruniy tumani kengashi deputati bugungi kunda davlatimiz rahbari tomonidan xotin-qizlarga ko'rsatilayotgan g'amxo'rliklar, ularning jamiyat ijtimoiy-siyosiy hayotdagi faolligini oshirish, huquq va manfaatlarini himoya qilishga qaratilgan alohida e'tibor, onalik va bolalikni muhofaza qilish, sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish va xotin-qizlar sportini rivojlantirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida so'z yuritdilar. Uchrashuvda so'zga chiqqan tuman tibbiyot birlashmasi oilaviy poliklinikasining katta hamshirasi tibbiyot xodimlarining inson salomatligini asrash, kasalliklarning oldini olish va xalqimiz salomatligini muhofazalashdagi muhim o'rni, jamiyatdagi ko'plab tibbiy ijtimoiy muammolarning oldini olish, kasalliklarni keskin kamaytirish, jamiyatda sog'lom turmush tarzini qaror toptirishda sezilarli natijalarga erishilayotganligi, shu bois patronaj xizmatini yangi bosqichga ko'tarish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida gapirib o'tdi. Uchrashuv so'ngida patronaj hamshiralar partiya safiga qabul qilinib, a'zolik guvohnomalari topshirildi. Kuni kecha To'rtko'l tumanida suv resurslaridan samarali foydalanish bo'yicha ko'rgazmali seminar bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024-yil 5-yanvardagi quyi bo'g'indagi suv resurslarini boshqarish tizimini takomillashtirish hamda suv resurslaridan foydalanish samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorining mazmun-mohiyatini suv iste'molchilarga tushuntirish maqsadida To'rtko'l tumani O'zbekiston ovul fuqarolar yig'ini hududidagi Dilshod Xo'ja Dingli fermer xo'jaligida ko'rgazmali seminar o'tkazildi. Seminarda O'zbekiston Respublikasi Suv xo'jaligi vazirligining mas'ul xodimlari, Qoraqalpog'iston Respublikasi Suv xo'jaligi vazirligining bosh mutaxassisi mazkur qaror asosida suv resurslaridan foydalanish bo'yicha yangiliklar haqida suv iste'molchilariga tushuntirib o'tdilar. Seminarda yangi onlayn suvkredit.uz platformasi hamda Qoraqalpog'istonlik fermerlarga suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilishdagi yaratilayotgan imkoniyatlar ham aytib o'tildi. Shu bilan birgalikda bugungi kunda tumandagi ko'pgina fermer xo'jaliklari dalalariga yomg'irlatib va tomchilatib sug'orish uskunalar o'rnatib kelayotgan Omad Start vakillari ham so'zga chiqib, suv tejovchi uskunalar natijasi borasida tushuncha berdi. Kuni kecha To'rtko'l tumani 1-son kasb-hunar maktabida sog'lom hayot uchun 5000 qadam shiori ostida yurish marafoni bo'lib o'tdi. Dasturimizni ayni shu lavha orqali davom ettiramiz. Buyuk olim Gippokrat ta'kidlashicha, gimnastika, jismoniy mashqlar, piyoda yurish, mehnat qobiliyatini va salomatligini saqlab qolmoqchi bo'lgan, chinakam va shodon hayot kechirishni xohlagan har bir odamning kundalik turmushidan o'rin olmog'i lozim. Sog'lom turmush tarziga erishishning asosiy yo'llaridan biri jismoniy harakatdir. Jamiyatimizda sog'lom turmush tarzini qaror toptirish uchun bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. 1 2
Şoför. İki kolumuz am. Yukarıda. Bir, iki, üç, dört. Tumanda tashkil etilgan sog'lom hayot uchun 5000 qadam marafonida kasb hunar maktabining o'qituvchi va o'quvchilari ishtirok qildilar. Kunni badan tarbiya bilan boshlagan o'qituvchi va o'quvchi yoshlar salomatliklarini yanada mustahkamlab 5000 qadam aksiyasida faol ishtirok etishdi. Bu kabi amalga oshirilayotgan ishlar tumanning boshqa hududlarida ham davom etmoqda. Ekologiya musaffoligini asrash, undagi o'simlik va hayvonot olamini muhofaza qilish uchun barcha fuqarolar mas'uldirlar. Davlatimiz rahbarining topshirig'iga binoan To'rtko'l tumanidagi mahalla va ovullarda hamda bir qancha tashkilot va korxonalarda bir qator ishlar olib borilmoqda. Manzilli reja asosida tumanda bir kunda o'rtacha 10615 tup mevali va manzarali ko'chatlar, asosan yapon sapurasi, katalpa, shumtol, qayrog'och, ayland, gledichiya, tut, uzum, jida va boshqa shu kabi o'simliklar va 1694 ta qalamchalar ekilgan. Tumanda joylashgan Navoiy mahallasi hududida hamda 1-son kasb hunar maktabi hududida bog' yaratish ishlari olib borilib, bir qancha ko'chatlar ekildi. Unda o'quvchi yoshlar faol ishtirok etib, tabiatni asrashga o'zlarining katta hissalarini qo'shishdi. Mana bugungi kunda yurtimizning barcha viloyatlarida, shaharlarida yashil makon aksiyasi davom qilyapti. Va shu singari bizni To'rtko'l ko'p tarmoqli texnikumimizda ham bu loyiha amalga oshirilyapti. Bu loyiha jarayonida biz barcha pedagoglar, o'qituvchilar, o'quvchilar faol qatnashyapmiz. Bu jarayonda biz 50 tup gul va 150 tup turli xil daraxt va manzarali ko'chatlarni ekyapmiz. Joylarda o'tkazilayotgan bu kabi tadbirlar tabiatni muhofaza qilish va yashash hududimizning obod bo'lishiga zamin yaratadi. Bular bizim maktabimizda bunaga hayot go'zal yashash uchun eng bosh sabab nomli seminar o'tkazilmoqda. Sizlarning ishtirokingizda albatta bu hayot haqiqatan ham go'zal. Buni ming bir sabab emas, bundan ham ko'p sabablar topsak bo'ladi hayotdan. Seminarni maktab direktori o'z so'zi bilan ochib berdi. Beruniy tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi bolalarni ijtimoiy psixologik qo'llab-quvvatlash va inklyuziv ta'lim shobasi psixolog-metodisti Hayot go'zal yashash uchun 1001 sabab mavzusida umumta'lim muassasalarida o'tkaziladigan aksiyaga start berilganligi va aksiyaning ishlanmasi bilan tanishtirib o'tdi. Mana 58-inchi maktabga keldik, ko'rdik, eshikdan kirib kelgandan mana shu maktabda psixologik xizmat faoliyati bor ekanligini ko'ryapsizlar. Mana shu burchaklardan, maktabning bezalishidan, mana shu bugungi kundagi rejalashtirgan hayot uchun 1001 sabab aksiyasi uchun start berildi. Seminarda trener psixologlar tomonidan 1-4 sinf o'quvchilari bilan o'tkaziladigan sehrli so'zlar, 5-8 sinf o'quvchilari bilan o'tkaziladigan bullying, 9-11 sinf o'quvchilari bilan o'tkaziladigan o'ziga ishongan holda muloqot qilish kabi psixologik treninglar, shuningdek pedagoglar bilan har qanday vaziyatlarda pozitiv fikrlashni saqlab qolish, ko'nikmalarini shakllantirish maqsadida pozitiv fikrlash treningi, o'quvchilarda oilaga hurmat bilan munosabatda bo'lish, ota-onalari va qarindoshlariga nisbatan mehr va muhabbat hissini tarbiyalash maqsadida o'quvchi va ularning ota-onalari ishtirokida olib boriladigan oiladagi munosabatlar psixologik trening o'tkazildi. Bu haftada berilgan pozitiv fikrlash, tanqidiy fikrlash degan mashg'ulotlarimizning ichidan men hozirgi sizlarning ijtimoiy emotsional holatingizni aniqlash uchun qaratilgan emotsiyalar so'qmog'i degan treningni oldim. Bulardan asosiy maqsad ota-ona va farzand o'rtasidagi yuzaga kelishi mumkin bo'lgan salbiy munosabatlarning oldini olish va ularni bartaraf etish. Ta'lim muassasalari xodimlari va o'quvchilarda erkin kreativ fikrlashni yanada rivojlantirish, o'quvchilar orasida zo'ravonlik, jinoyatchilik singari salbiy illatlarga qarshi kuchli immunitetni shakllantirishdan iboratdir. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.